so'nggi bir necha kun ichida Taliban uh, kobulning uh, turli mintaqalaridan shu uh, hijob qoidalariga um, rioya qilmaslik aybi bilan bir qator uh, ayollarni hapsga olgani xabar qilindi hozir ham bu uh, qizg'in uh, bahslarga sabab bo'lib kelmoqda mana shunday uh, xabarlardan keyin Taliban uh, hukumatining so'zchisi zabihullo mujohid aynan bu xususida munosabat bildirishga majbur bo'ldi mijoit janoblari albatta ayollar habsga olinganini tasdiqladi uning aytishicha shu hijob qoidalarini buzishni targ'ib qiluvchi bir qator odamlarni jazolash uchun bu habfsga olish amaliyotlari amalga oshgan boshqa tomondan esa bu tolibonning munosabatlari ham bir xil bo'lmagan tolibonning amri bil ma'ruf va nahi munkar vazirligi kobulning o'n birinchi havzasidan bir qator ayollar hijobni buzish aybi bilan emas balki tilanchilik qilayotgan ayollar yig'ilib ularni boymetrik qilinganini aytgan bu vazirlikning aytishicha ular boymetrik qilingandan keyin yo maosh to'lanadi yoki ularga ko'mak bo'ladi deb fikr bildirgan endi hodisa ijtimoiy işte, tarmoqlarda va boshqa e, tomonlardan ham juda qattiq e, aks sadolarga sabab bo'ldi shunday emasmi nimalar deyilyapti endi mana birlashgan millatlar tashkilotining afg'oniston e, inson haqulari bo'yicha ma'ruzachisi e, bunga jiddiy munosabat bildirib e, bu e, ayollar haq huquqlari zaiflashib borayotganidan dalolat beradi tolibon bu qo'lga olingan e, ayollarni zudlik bilan shartsiz e, qo'yib yuborishi kerak degan fikrni aytdi lekin e, tolibon mana qo'yib yubordik deyapti ammo biz e, bbc bilan suhbat qilgan faollardan biri aynan shu qo'lga olingan shu e, ayollar bilan suhbat qilgan ekan uning aytishicha hozir ham bir qator ayollarning taqdiri noma'lum ular qo'yib yuborilmagan